Assalomu alaykum. Ismim Ozodbek Mirasimov, 8-maktab 10-sinf o'quvchisiman va hozir 16 yoshdaman va 16 yoshda dasturlashni o'rganib, hozirgi loyihalarimni boshlaganman. O'zi boshida dasturlashni 1,5 yil oldin Prox akademiyasida boshlaganman va Prox akademiyasini tugatishdan so'ng loyihalar qilishni davom etganman va hozirda aynan startap yo'nalishi bo'yicha jamoamiz bilan ishlab bormoqdamiz. Masalan, hozirgi loyihalarimizdan biri Bolajon loyihasi yoki Avtojon kabi loyihalarimiz bor va bu loyihalarimiz davomida bir yil davomida jamoamiz bilan harakat qilgan holda 1 million dollar topish harakat qilyapmiz. Ya'ni bir yillik maqsadimiz 1 million dollar. Sababi, Bolajon loyihamizni oladigan bo'lsak, Bolajon loyihamiz bu 5 yoshdan 9 yoshgacha bo'lgan bolalar yoki yoshlar uchun ota onasi bilan birga ingliz tilini o'rganish uchun kerak bo'ladigan platforma va bu har biri oylik to'lov orqali ishlaydi va shu orqali biz startap orqali jamoamiz bilan birga 1 million dollarga erishmoqchimiz. Bizning maqsadimiz shu va yoshlarga beradigan maslahatim doim izlaning, o'qing va mustaqil ta'limni eslatib qo'ymang. Mustaqil ta'lim bu asosiy katta yutuqlarga erishishning yagona yechimlaridan biri. Mustaqil ta'lim orqali siz ustozlaringizdan tashqari o'ziz mustaqil harakat qilishingizni aytiladi. Ya'ni ustozsiz emas, balki o'ziz qancha ko'proq harakat qilsangiz, shuncha ko'proq natijaga erishishingiz bo'yicha. Mustaqil ta'lim orqali siz ham bu natijaga erishishingiz mumkin. Hammaga rahmat. Audio Jungle. Audio.